Люба, mana san har ko'yiga sovasan a. Isib ketdim, charchab. Jonikim, bunaqa takrorlanmas shiorlar faqat san uchun. Har hafta yetti xildan. Ertaga albatta meksikaniki kutib qol, Joni. Nima? Мексиканский? Ertaga man san kovboying bo'lar ekanman-da, Pakaxontischam o'zimmi? Kovboy nimaligini ham bilasan a? Ha, jonim, bilishga bilaman-u, lekin kovboy anu nima edi, anu shapkasi bor-u, shlyapasi. O'sha shlyapasidan yo'qda, qimmat kostyumi bilan shlyapasidan olib berasan, a? Olib beraman, olib beraman. Qachon olib bermabman? Eh, shuncha payt yiqqan terganim qizlardan. Lekin asosiysi bu mani odyolcham. Shuncha kunimga yaradi. Endi san keraging yo'q menga. Ha, yangi telefonim yaxshi. Ey, ustozim, keling, suv o'ynaymiz. Alo? Ha, Mayichka xonim. Nima bo'ldi? 10 ming dollar? Ha? Man kechgacha qayerdan bo'lsa ham topib beraman. Unaqa yig'lamang, xavotir olmang. Maya Noim mashinasini uryapti inomarkasini. O'shanga qayerdan bo'lsa ham hozir 10 ming dollar topishimiz kerak. Topamiz endi.